150 marta to'xtamasdan, to'xtamasdan tuz peshonangni mana shu sentriga tuz stol ustiga qo'yib, tuzga urasan. Ovoz chiqishi kerak. Bitta-bitta sanab olaman. Mana shu yeringga tamg'a qo'yamiz seni ham. Hammani kulaychiding-ku peshonangga nima bo'ldi deb. Ana shu shart sanga 150 marta sanab olaman. Qo'taqda ham o'zing qilolmaysan. Nima qilasan? Qilolmayotgan shartlaringni ber. Qo'tag'imda ham o'zing qilolmaysan. Qilaman, nimaga qilmayman? Yutsik. Yut, shartingni ber, o'ldir. Bunday sikaman, mo'mangni sikay! Uchinchi shartim. Голый bo'lasan. Mana bu shoshonching, naskicha kiygizasan. Xohlasang tashog'ingni ham qo'shib ol. Bunday naskichani kiyib, 5 ta u yoqqa, 5 ta bu yoqqa bitta fleshni ko'raylik. Это третье желание. Naskili flesh, yangilik. Onasini sikay. Ay, billa. O'zing qilolmaysan, o'zing qilolmaysan. Yutsik. Bitta shansim bor, hali yutib bo'lganing yo'q. Bor, Mana bitta mana shansim men bor. yutsik, mana menman, mana. Вот я здесь стою, вот. Я, вот. To'rtinchi. Ay, billa. Yomon alam qilib ketyapti. Yomon alam qilib ketyapti. Haromi. To'rtinchi shartim. Skoch keldi. Hm? Skoch keldi. E, блядь. Fe'l hiskama hozir. Fe'l hiskama hozir. Fe'l hiskama hozir. Soatingni sindirasan. Qaysini? Bugungi taqib chiqqaningni taniyman men rangigacha. Sen shunchalik haromi, shunchalik darajada haromimisan, birov ko'rolmaysan. To'rtta желание. Xohlasang soatingni Xo'p, xo'p, sen haromi shu birovni kiyib olgan kiyimini, taqib olgan achkisini, birov taqqan soatini ko'rolmayotgan darajada shunchalik haromi. O'tag'imga maqtanib o'zidan blatnoid yasab chiqing-da efirga. Oddiy bo'lib chiqib menga o'xshab. Mana qilib taqib, maqtanib. O'tag'im bormi? Shartda o'ynaydigan odamga unaqa chiqib. Akalar onasini sikagin peshonam yorilib ketadi onasiga. Bir marta qilganman, jallab na uxla olasizlar, na miya chaqilib ketadi. Onasini omlariga sika peshona shunday borki, qip-qizil mana